insoniyatning bugungi kungacha bo'lgan tarixi bizga Xitoy haqida shunday ma'lumotlarni beradi va biz shu ma'lumotlar asosida ushbu mamlakatni o'rganamiz. Tarixda o'chmas iz qoldirgan Sinchi Huandining buyuk Xitoy devori, Konfutsiy ta'limotlari, buyuk Xitoy askarlari, buyuk Xitoy madaniyati, buyuk Xitoy tibbiyoti va buyuk ipak yo'li. Xullas, bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Ammo har mamlakatda bo'lgani kabi Xitoy o'tmishida ham biz bilmagan sir sanoatlar talaygina bo'lgan. Hozir shunday sirlarning biridan sizni voqif qilamiz. Qadimiy Xitoy jazolari. Bu atamaga urg'u berishimizning asosiy sababi 20-asrgacha, ya'ni 1900-yilgacha Xitoyda jinoyatchilar xuddi qadimdagidek imperatorlar davridagidek jazolangan. Siz ko'rayotgan suratlar ularning aksariyat qismi xolos. Ularning ayrimlarini vahshiyona tus olganidan ko'rsatib ham bo'lmaydi. Yaqin o'tmishgacha Xitoy qonuni posbonlari jinoyatchilarni qamoqxonalarda emas, balki xalq ko'p boradigan joylarda, xususan bozorlarning o'rtalarida odamlar ko'z oldida jazolashgan. Jazo turlari esa jinoyat turiga qarab turlicha bo'lgan. Masalan, quloq, burun, barmoq kesish. E'tibor bering. Quloq, burun, barmoq kesish yaqin-yaqingacha Xitoyda yengil jazo hisoblangan. Og'irroq jinoyatlar esa mahbuslarning qo'li yoki oyog'ini ochiq sindirish va keyin uni chang tozonli ko'chaga bambukdan bo'lgan maxsus tor qafaslarda saqlash bilan jazolangan. Ko'pchilik hollarda jinoyatchilar kesilgan yaralarga infeksiya tushishidan vafot etishgan. Dunyoga mashhur Xitoy tibbiyoti esa mahkumlarga kelganda yuz o'girgan. Qisqacha aytganda, mahbuslardan to yorug' olamni tark etgunga qadar hech kim xabar olgan emas. O'lim yoki qatl etish jazosi Xitoyda o'ta og'ir tartibda o'tkazilgan. Ya'ni jinoyatchi uzoq vaqt davomida juda og'ir qiyinchiliklardan keyin qiynalib jon bergan. Aksariyat hollarda mahbusning boshini olishni uning qarindoshlari o'zi qonun himoyachilaridan iltimos qilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, jazo o'ta noinsoniy va qattiq tartibda qo'llangan. Imperator dushmanlari, ya'ni xalq dushmanlari esa ta'riflab bo'lmas darajada jazolangan. Ularni maxsus vodiylarda og'ir qiynoqli o'lim kutgan. Boshlari esa oylar davomida oddiy xalq uchun o'rnak sifatida bozorlarda osib qo'yilgan. Bunday vahshiyona jazolarga esa faqat 20-asrga kelibgina barham berilgan. Tarixiy manbalarga ko'ra, Xitoyda birinchi zamonaviy qatl, ya'ni jinoyatchini otish 1900-yili amalga oshirilgan.